Muhtaram dostlar, eshitirishlarimizni shu kunning mavzusi eshitirishi bilan davom ettiramiz. Bugun dasturimizda o'z arxiv agentligining aholiga ko'rsatayotgan xizmat turlari hamda arxiv ishini rivojlantirish va raqamlashtirish borasida amalga oshirilayotgan islohotlar haqida so'z yuritamiz. Shu maqsadda studiyamizga o'z arxiv agentligi axborot xizmati rahbari Anvarjon Aliyevni taklif etganmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelibsiz. Va alaykum assalom. Tinglovchilarimizdan mavzuga doir savollar bo'lsa, studiyamizning sizga yaxshi tanish 71 kodi bilan 286 31 32 hamda 71 kodi bilan 233 92 04 raqamli telefonlar orqali bizga murojaat qilishingiz mumkin. Studiyamiz mehmonlari sizning shu savolingizga o'z javoblarini beradilar. Biz esa suhbatimizni boshlaymiz. Anvarjon aka, 2023 yil davomida aholiga xizmat ko'rsatishda qanday yangiliklar joriy qilindi? Dastlab tinglovchilarimizga shu haqda ma'lumot berib o'tsangiz, marhamat. Rahmat, avvalambor, mana hamma kuzatib turibdi, 2023 yil umuman respublikamiz uchun muvaffaqiyatli yil keldi desek, mubolag'a bo'lmaydi va har bitta sohada o'ziga xos islohotlar olib borilyapti va barchasi albatta inson qadri uchun va mana shu davlat organlari birinchi navbatda aholiga xizmat ko'rsatishdi, o'zlarining xizmatlarini sifat bosqichini yuqori darajaga ko'tarishga harakat qilmoqdalar va davlat arxivlari ham bundan mustasno emas va biz tomonidan ko'rsatilayotgan xizmatlarni jumladan mana agar ijtimoiy huquqiy mazmundagi so'rovlarni oladigan bo'lsak, deylik mana o'sha pensiyaga chiqishda hujjatlarni rasmiylashtirishda avvallari kattadan katta navbatlar bo'lgan yoki har bitta arxivga borib murojaat qilib, u yerdan keyin salbiy javob olib, yana boshqa arxivga borib, sarsongarchilik yuzaga kelgan. Endilikda mana shu tomonni oladigan bo'lsak, deylik ijtimoiy huquqiy mazmundagi so'rovlar o'sha mehnat stajini tasdiqlash bo'ladimi, ish haqqini tasdiqlash, o'qiganlik, mukofotlanganlik, bularning hammasi davlat xizmatlari markazlari orqali yoki yagona interaktiv davlat xizmatlari portallari my.gov.uz orqali amalga oshirish yo'lga qo'yilgan va avvallari deylik 30 kun, undan ham ko'proq vaqt talab etilgan. Ba'zida 60 kungacha vaqt talab qilingan bitta so'rovni bajarishga. Bugungi kunda xizmatlarimiz muddatlari qisqargan. Deylik, mehnat stajini tasdiqlash 5 kun ichida, ish haqqini tasdiqlash 20 kungacha. Mavzuli so'rovlar bo'ladigan bo'lsa, bular ham 20 kungacha, lekin tezlashtirilgan xizmatni ham yo'lga qo'ydik. Ya'ni 2 kun ichida ham olish mumkin bo'lib qoldi. Ya'ni gacha deyotganimizda ham bu eng oxirgi muddat. Ya'ni ungacha qanchalik tezkor bo'ladigan bo'lsa, shuni yo'lga qo'yilyapti. Endi bunda birinchi navbatda bilasizmi nima? Ya'ni xizmatlarni sifat darajasini tez ko'tarish uchun tizimlarni raqamlashtirishga erishilyapti va jumladan mana misol uchun O'zbekiston Respublikasi UzArxiv agentligi tizimida arxiv ishi yagona axborot tizimi ham joriy etilgan va u bir qancha boshqa tizimlar bilan integratsiya qilingan va boshqa idoralar, jumladan o'sha biz aytayotganimiz pensiya idoralari ham mana shu tizimlar orqali ma'lumotlarni olish imkoniyatiga egalar. Ya'ni bu hozir muhtaram prezidentimizni olib borilayotgan siyosatlar natijasi odamlar yurib 20 talab 30 talab mana pensiyaga chiqishga ham 4-5 yil oldin 26 spravka yig'ilardi. Hozir mana shu spravkalarni yig'magan holatda bitta pasportini yoki mehnat daftarchasini taqdim etgan holda pensiyani rasmiylashtirish imkoniyati tug'ilyapti. Va bunda o'sha bir qancha idoralar, jumladan UzArxiv agentligi, ya'ni davlat arxivlari tizimi ham raqamlashtirilishi, bu yerdagi ko'rsatilayotgan deylik xizmatlarni tezkor va sifatli ko'rsatilishiga xizmat qiladi. Albatta, bu arxiv ishi va ish yuritish sohasidagi islohotlardan biridir. Bu yil Samarqand shahrida arxivchilar xalqaro tadbiri o'tkazildi. Bu tadbirning o'ziga xos ahamiyatli jihatlari haqida ham gapirib bersangiz. 19-21 sentyabr kunlari joriy yilda birinchi marta hali O'zbekistonda o'tkazilmagan edi mustaqil davlatlar hamdo'stligi arxiv muassasalari rahbarlarining maslahat kengashi o'tkazildi va qolgan davlatlarda, ya'ni u 16-sida o'tkazilgan bo'lsa, qolgan davlatlarda o'tkazilgan maslahat kengashlaridan farqli o'laroq O'zbekiston shu maslahat kengash bilan bir qatorda ilmiy xalqaro anjumanni o'tkazish taklif etdi va bu ilmiy anjuman munosabati bilan endi nafaqat mustaqil davlatlar hamdo'stligi arxiv muassasalari rahbarlari, balki boshqa davlatlarni ham arxiv muassasalari rahbarlarini, mutaxassislarini jalb qilishga erishildi. Masalan, Xitoy, Vengriya, Turkiya kabi bir qancha davlatlardan ham rahbarlar, ham mutaxassislar kelib ishtirok etdilar. Endi
Umuman arxiv ish sohasi hozirgi kunda nafaqat O'zbekistonda balki butun dunyoda o'ziga xos bir muammoli davrlarni boshidan kechiryapti. Chunki deylik qog'oz asosida bo'ladimi, terida bo'ladimi, kalkada, shishada axborotni tashuvchilar ko'p. Lekin zamon rivojlanib, taraqqiylashib elektron tashuvchilarga talab kattaroq bo'lyapti, oshib boryapti va elektron xizmatlarga deylik zamon talabi bo'lib qolyapti, oshib boryapti. Qog'oz asosidagi yoki boshqadagi asosdagi hujjatlardan voz kechilmaydi. U qo'lyozmalar, u tarixiy asarlar butun dunyoda saqlanib qoladi. Hatto Amerika Qo'shma Shtatlari misolida olingan bo'lsak, konferensiyamizda Amerikadan mutaxassislar ishtirok etdi. Bir payt to'liq qog'ozdan voz kechgan Amerika ham hozir yana qog'ozga qaytayotgan holatlar bor. Va hech qaysi davlat o'zini tarixini tiriklaycha ko'mormaydi. Buni asraydi, avaylaydi, butun dunyoni moddiy va nomoddiy qiymatliklari sirasiga olib kiradi. Va biz O'zbekistonda mana shu o'tkazilgan ilmiy anjumanda masalani qanday qo'ydik? Ya'ni elektron hujjatlarni yaratish, saqlash va ulardan foydalanishni takomillashtirish, ammo an'anaviy tarix bo'lib qolgan hujjatlardan voz kechmagan holatda. Mana bilasizmi, ba'zi bir arxivlar shunaqa fikrdagi, ya'ni boshqa jahondagi arxivlarni aytayapman, biz qog'ozni saqlaymiz xolos. Bu elektron chiqayotgan hozir bizning ishimiz emas. Yo'q, biz nimaga bugungi kun bilan nafas olmoqligimiz kerak. Ya'ni biz hozir faqat o'sha oldingini saqlab qolamiz. Endi mana ko'ryapsiz, pandemiyadan keyin, ayniqsa 2020 yildan keyin elektron hujjat aylanish tizimlari boshqa hammasi juda ham rivojlanib ketdi. Juda umuman shunaqa tashkilotlar bor, u yerda umuman qog'ozda hujjat hozir qabul qilinmayapti. Lekin bu ham tarix, ya'ni buni ham bugungi kunni ham saqlab qolish bizning vazifamiz ertangi avlod uchun va bizni ertangi avlodni o'zi kechirmaydi agar bu hujjatlarni saqlab qolmasak. Demak, arxivlar transformatsiya bo'lish kerak. Ya'ni bugungi kunga moslashish kerak. Ham uni saqlaymiz, hali aytganimizdek asosligini va yangi elektron hujjatlarni qanday qilamiz, qanaqa amalga oshiramiz, mana shu masalalar bo'yicha juda qizg'in muhokamalar bo'lib o'tdi va bilasizmi, endi turistiklik salohiyatimiz ham juda yuqori. O'zbekiston bo'yicha, O'zbekistondagi amalga oshirilayotgan so'nggi yillardagi barcha sohadagi islohotlar, jumladan arxiv ishi va ish yurituv sohasidagi islohotlar ham xalqaro rahbarlar va tajriba ekspertlar tomonidan yuqori baholandi. Rahmat. Hech bir tashkilot, muassasa yolg'iz o'zi faoliyat ko'rsata olmaydi. U albatta hamkorlikka, xorijiy hamkorlikka o'zida ehtiyoj sezadi. Qozog'iston arxivlari bilan yaqinda Ostonada bir muhim hujjat imzolandi. Ushbu hujjatdan ko'zlangan natijalar qanday edi? Bu bizga nima beradi? Mana Konstitutsiya bayrami bizda, shu bayram ma'rifasida biz Ostonaga bordik. Qozog'istonda taklif etildi. Ularda arxivchilar forumi o'tkazildi, ilmiy anjuman o'tkazildi va ungacha biz tomonimizda, ya'ni Qozog'istonda Madaniyat vazirligi huzurida bitta qo'mitasi, arxiv ishi va ish yuritish, kitobdorlik, nashr, hammasi ularda bitta qo'mita. Ana shu qo'mita bilan Uzarxiv agentligi tomonidan bitim imzolangan hamkorlik bo'yicha. Lekin bu bitimni bilasizmi, misol aniq bir nima ish qilamiz, qachon ish qilamiz juda qiyin edi. Ya'ni biz uni ertaga surib boramiz, ular buni indinga surib boradi va bu safar endi amaliy harakatlar rejasi tayyorlandi. Ikkala tomonning tashabbusi bilan, aniqroq Qozog'iston buni ko'proq tashabbuschisi bo'ldi. Kelinglar shu hujjatni imzolaylik, ya'ni 2024da nima qilamiz, 2025da, 2026da nima qilamiz deb biz 3 yillik dastur tuzdik. Va bilasizmi, bu dasturning ichida eng qizig'i biz hamkorlikdagi nashrlarni tayyorlashga kelishdik. Mana misol uchun 1917-1924 yilda Turkiston davlatini barpo etilishi. Bizda umumiy tarix, hamma biladi buni. Keyinchalik 24-yildan keyin bu yerdagi hudud bo'linishlar, boshqa holatlar yuzaga kelgan. Lekin ular uchun ham, biz uchun ham juda qiziq masala va bilasizmi, mana o'zlari ham tan olishdi, qozog'istonlik hamkasblarimiz, bizni davlat arxivlarimiz, bizni milliy arxivlarimiz hujjatga boy. Chunki bizda 9-asrdan boshlab hujjatlar saqlanib kelmoqda va ular uchun bu juda qiziq. Ularning tadqiqotchilari hammasi ham bu yoqqa kela olmaydi va qo'shma nashrlar bo'ladigan bo'lsa, men bitta narsaga yana qoyil qoldim. Bizda ham kitobga qanchalik mehr qo'yilib, kitob nashrlari ko'payayotgan bo'lsa, Qozog'istonda ham borib shuni ko'rdim. Ular hatto kitobni ochilish taqdimot marosimini qilishar ekan. Bizda qanaqadir misol inshootni ochilish marosimi bo'ladi, yo'q, kitobni ham lentalar bilan o'rab, bu yoqqa lentalar qilib, qirqib uni. Hurmatda kitobga va ular murojaat qilyapti, bo'lsa so'zida chiqqanda qozoq tilida gapirishyapti, lekin tushundik. Assalomu alaykum ziyolilar.
Somali olimlar va deyarli jadidlar deb boryapti-da ular ham. Mana shu kitob dorlikka, kitob nashrlariga juda katta e'tibor qaratishdi va biz 4 ta kitobni 3 yil ichida birga hamkorlikda nashr etishga rejalashtirdik. Aniqrog'i, birinchisini bu yil O'zbekistonda nashr qilamiz va u ikki davlatdagi arxiv hujjatlari asosida tayyorlanadi. O'sha aytganimizdek, 1917-24-yilgacha bo'lgan davrni hozircha qamrab oladi. Qolgan kitoblar ham mana shu İki davlatning tarixiga oid bo'lgan arxiv hujjatlaridan iborat bo'lib, juda ko'p olimlarimiz va Qozog'istonlik olimlar bilan biz u yerda tarix instituti vakillari, deputatlar bilan ko'rishdik. Ular buni kutyapti. Ular uchun bu amaliy harakatlar rejasining imzolanishi juda katta bir bayramdek qabul qilindi va bu kitoblar chiqsa biz yana ham ko'proq tariximizni bilar edik degan fikrlar bildirildi. Va albatta O'z arxiv agentligi tomonidan bu birgina Qozog'istonlik hamkasblar bilan hamkorlikda chiqarilgan kitoblar. Endi umuman olganda O'z arxiv agentligi qanday kitoblar nashr etilishi bo'yicha bir rejalarni amalga oshirdi. Yaqinlashib kelayotgan 2024-yilda kitob nashr etish borasida yana qanday rejalar bor? Yaxshi savol bo'ldi, rahmat. Savol uchun endi mana kitob masalasida bizda O'zbekiston arxivlari kitobi nashr etildi. O'zbekiston Turkiya aloqalari hujjatlarda kitobi nashr etildi va u yerda Turkiya Usmoniylar arxivida saqlanayotgan hujjatlar bilan bizdagi hujjatlarni o'zaro taqqoslash emas, ya'ni aks ettirgan holatda ikki tilda bo'ldi. Ya'ni turk tilida va o'zbek tilida. Uni hujjatni bilasizmi, o'sha paytlarda imlosi arabcha yozilgan, lekin deylik turk tilida. Arabcha imloda eski o'zbek tilida yozilgan hujjatlar bor. Yoki rus tilida, deylik yozishmalar bor. Biz ularni ikki tilga tarjima qildik. O'zbek tiliga va turk tiliga va uni taqdimoti Istanbulda bo'ldi va keyin O'zbekistonda ham o'tkazdik. Bundan tashqari askar maktublari, mana xabaringiz bor, biz kitobni nashr etgandik, bu ham ikki tilda bo'ldi. Ikkinchi jahon urushidagi yozilgan maktublarga doir. Endi 2024-yilda hozir bir 2-3 ta loyihamiz bor. Endi kitob yozish oson emas. Albatta. Kitobni yozib tayyorlasangiz, uni ertaga birov o'qimasa yoki undagi xatolar o'laroq birov undan nima desam bo'ladi? Kamchilik topib qolsa. Qanday u o'shandan o'rganadi. Demak, shunday yozilar ekan, bu kitobda shunday yozilibdi, shunday yozilar ekan degan fikr bo'lib qoladi va xato bo'lmasligi kerak va bizda, to'g'ri aytyapsiz, hujjatni arxiv sohasida tizimda shunaqaki biror joyga nuqta vergil qo'shib qo'yilmaydi. Qandoq bo'lsa, shundoq bo'lsa qo'yishimiz kerak. Biz o'zimizni fikrini berishdan yiroqmiz. Tarixchilar berishi mumkin, adabiyotchilar, tanqidchilar berishi mumkin, lekin arxivchilar uni qanday bo'lsa, shundog'icha taqdim etadi, u yog'i tadqiqotchilarga havola. Va biz bu yil rejalashtirayotgan o'sha yana bir loyihalarimizdan biri bu Ozarbayjon bilan birgalikda Ozarbayjon va O'zbekiston madaniy aloqalari juda qiziqarli fotolar bor, juda qiziqarli hujjatlar bor. Shunaqangi albomni taqdim etmoqchimiz. Endi bunaqangi albomlar, kitoblar xalqlarimiz o'rtasidagi do'stlikni ham yanada mustahkamlaydi. Albatta, Barjon aka, shuningdek O'z arxiv agentligida idoraviy elektron arxiv ishga tushirildi. Bu qanday tizim va uning qanday qulayliklari bor? Keling, shu haqida gapirib bersangiz. Birinchi masalada aytib o'tish kerakki, o'sha O'zbekiston Milliy arxivlari, Respublika davlat arxivlari tomonidan hozir hujjatlarni raqamlashtirishga katta e'tibor qaratilyapti. Ularning elektron nusxalarini yaratishga, ularning elektron bazalarini qilishga e'tibor qaratilyapti va bitta raqam aytishim mumkin, ya'ni o'sha 2023-yil 28-dekabr holatiga jami 1 milliondan ziyod saqlov birligidagi 68 million kadr hujjatlar hozir raqamlashtirildi. Lekin bizda hali ular hujjatlar soni ko'p. Bu ishlar jadal ketyapti. Bu bo'yicha uskunalar xarid qilinyapti. Mana Adliya vazirligi tomonidan ham eng zamonaviy rusumdagi skanerlar taqdim etildi va hujjatlarni raqamlashtirish va oldingidan farqli o'laroq o'sha har bitta arxivda emas, balki uni o'sha markazda saqlash tizimi yo'lga qo'yildi. Ya'ni O'z arxiv agentligi va axborot texnologiyalari va axborot resurslarini rivojlantirish markazi bilan hamkorlikda davlat arxivlarida raqamlashtirilayotgan hujjatlarni yagona saqlovini ta'minlash hamda ulardan foydalanish axborot tizimi ishlab chiqildi. Siz ham hozir mana telefoningizda ochib terib ko'rishingiz mumkin. Saytga, mana Google ga poyskga kirasizku, shu yerda doc
nokta arkayf nokta uzterses sizge onu kadro servisi çıkan. Yani şu tizimde hazır kanaka hujjatlar kiritildi. Misal uchun o'sha hujjatlar to'g'risida ma'lumotlar nimalardan iborat. Misal uchun tarixiyligi boshqalar to'g'risida ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bu respublika bo'yicha raqamlashtirilayotgan hujjatlarni markazda saqlash va nima desam bo'ladi, keyinchalik o'sha foydalanuvchilar uchun keng imkoniyat yaratadi. Endi siz aytayotgan tizim masalasiga keladigan bo'lsak, biz bu bo'yicha kuni kecha matbuot anjumani o'tkazdik. Ya'ni buni endi bu bo'yicha prezident qarorlari chiqdi, bu bo'yicha muhim hujjatlar qabul qilindi. Ya'ni bilasiz, raqamlashtirish bo'yicha katta raqamli O'zbekiston masalasi turibdi va idoraviy elektron arxiv axborot tizimi mana shu qarorlarni ijrosini ta'minlash maqsadida shu yil 15-dekabrdan boshlab ishga tushdi. 2024-yil buni ham ishlab chiqaruvchilari aynan hozirgi men aytgan axborot markazi, bu Texnokorp deymiz qisqacha, va har bitta hozir tashkilot muassasalar elektron hujjatlarni qabul qilar ekan elektron hujjat aylanish tizimida, jumladan edo.ijro.uzda ishlatyapti va shu tizimdagi demak rahbariyati ham, ya'ni Unicorn Soft MCG rahbariyati ham ishtirok etdi. Ular bilan integratsiya qilinib, arxivga yuborish masalasi hal qilindi. Bu nima degani? Ya'ni hozir har bittasi o'zida elektron hujjatni qilar ekan, ertaga buni qanaqa topshiraman? Diskda topshiramanmi, hardda topshiramanmi, serverda topshiramanmi deb o'ylanib turgan edi. Endi shu tizim orqali, ya'ni hozirgi biz aytayotgan idoraviy elektron arxiv tizimi orqali login parollar beriladi idoraga va idorada o'tirib turib, shu joydan avtomatlashgan holatda hujjatlarni yuboradi. Va bu tashkilotlardan elektron hujjatlarni tezkor qabul qilish, bu endi Janubiy Koreya misolida olingan, ya'ni tajriba nuqtai nazaridan, chunki mana Janubiy Koreyada ham records management system bor, keyin Central Archive Records Management System bor. U yerda o'sha bulutli texnologiya lardan foydalangan qoldi. Vazirlik idora muassasalari demak muayyan bir hujjatlarni yuborgandan so'ng o'sha idoraviy saqlov muddatidan keyin elektron ekspertiza o'tkazilib, hujjatlari u yog'iga o'tadi, ya'ni arxivga qabul qilinadi. Biz ham shu tizimni yo'lga qo'yapmiz. Hozir men sizga aytaman, masalan 2024-yilga rejalashtiryapmiz. 8000 ta adashmayotgan bo'lsam, agar men adashmayotgan bo'lsam 8000 ta tashkilotni ulaymiz va bizda 100 mingdan oshiq foydalanuvchi ulanadi hozir. Keyin bu soni ko'payib boraveradi, chunki tashkilotlar soni ko'p. Birinchi vazirliklardan boshlaymiz, birinchi vazirlik idoralar markaziy apparatlaridan, undan keyin quyi tizimlarni hammasini ulab, deylik, kelgusida o'sha hujjatlarni bitta nuqta deydi-yu, bitta nuqtani bosish orqali o'tkazadigan imkoniyat yaratamiz. Bu albatta yurtdoshlarimizning vaqtini, mablag'ini, qolaversa ishchi kuchini asrashga imkon yaratadi. Bu yil davlat arxivlariga qancha tadqiqotchilar tashrif buyurdi va oldingi yillardan farqli ular soni oshayaptimi yoki aksincha kamayaptimi? Nima deb o'ylaysiz? Hozir soni bo'yicha aytaman, lekin bitta narsani o'zini aytib o'tish kerakki, soni ortib boryapti. Birinchi navbatda mana ommaviy axborot vositalari vakillariga, jurnalistlarga men katta rahmat aytmoqchiman, internet nashrlariga, UzArxiv agentligi, arxivlarimizda saqlanayotgan nodir arxiv hujjatlari to'g'risida qanchalik ko'p ma'lumot berilar ekan, uni qiziquvchilari, endi internet bilasiz, bu jahon internet tarmog'i, o'sha tomonlarda juda ham qiziqishi ortib boryapti va ular hozirgi mana axborot, biz aytayotgan axborot tizimlari orqali, internet nashrlar, boshqa-boshqa deylik axborot resurslari orqali bugungi kunda O'zbekistonda nodir hujjatlar borligini bilib, so'nggi yillarda endi soni bir necha karra oshdi desam mubolag'a bo'lmaydi. U Amerika bo'ladimi, Daniya bo'ladimi, Shvetsiya bo'ladimi, Germaniya bo'ladimi, Yaponiya bo'ladimi, hamma davlatlardan demak tadqiqotchilar soni oshib. Qiziqarlisimi, quvonarlisimi bilmadim, qanday buni aytish kerak, quvonarlisi bo'lsa kerak, O'zbekistondan ham tadqiqotchilar soni oshgan hozir. Avvallari bizda bir yomonroq bir holatlar yuz bergan, ya'ni arxivga kelmasdan turib, manbalardan tanishmasdan turib doktorlik dissertatsiyalari yoki o'sha PhD dissertatsiyalarini qilganlar qanday qilib manbani o'rganmasdan turib tarixni
o'rganadigan hujjat bilan o'rganiladi-da. Endi hujjatsiz tarix bo'lmaydi. Tarixsiz millat, davlat bo'lmaydi. O'sha hujjatni o'rganmasdan turib qanaqa qilib, deylik, bitta ikkita adabiyotni o'qib, dissertatsiya yozish mumkin degan masala bizni ko'p qiynardi. Biz gapirardik, tadqiqotchilar kelmayapti, dissertantlar kelmayapti, magistrlar kelmayapti derdik. Lekin hozir bitta narsani aytsam noto'g'ri bo'lmaydi, joy yetishmayapti o'quv zalida. Soni ko'p va ba'zi bir o'sha tadqiqotchilarimiz bilasizmi, oylab yashashadi O'zbekistonda, xorijdan kelib 6 oy bir yashaydi, ikkinchisi yana 6 oy yashaydi, ikkilashib tadqiqot qilishadi. Bu sohalar turli. Sanoat, kon, metallurgiya, sog'liqni saqlash, hamma-hammasi, muzey shunoslik, hatto va ba'zi birlari bor, o'zbek tilini o'rganishadi. O'zbek tilini o'rganishadi, hujjatlar bilan tanish uchun. Ba'zi birlar bir nechta tillarni biladi, turk tilini biladi, arab tilini, imlosini biladi. Chunki bizdagi hujjatlarimiz sovet davrigachasi asosan arab imlosida, arab, fors, turk, o'zbek tillarida hujjatlar. Uni tushunmagan odam o'qiy olmaydi-da. Faqat kirilchani bilgan bilan hujjatlarni yoki arxivdagi hujjatlarni o'qib bo'lmaydi. Shuning uchun olimlarimiz ko'proq aytishadiki, yangi kirayotgan, bu sohaga qadam qo'yayotganlarga aytsa, til o'rgangin. Til o'rganganda ham nafaqat ingliz tili, balki o'sha sharq tillari, mana sharqshunoslik institutimiz bor-ku, universitetimiz bor, sharq tillarini o'rgangin deb aytiladi va mana shu deylik, o'sha tadqiqotchilarimizning soni bir necha karra ko'payganligi bu quvonarli hol. Albatta. Shu bilan birga o'tib borayotgan yilda arxivlar uchun qanday yangi binolar foydalanishga topshirildi? Qaysi hududlarda arxivlar uchun binolar qurilishi rejalashtirilmoqda? Har yili mana nasibki 5-6 yildan buyon biz kamida 2 bino ochyapmiz hududlarimizda. Chunki arxivlar uchun bino masalasi eng muhimi. Chunki binosi bo'lmasdan ishlolmaydi ular, ya'ni hujjatni qayerda saqlaydi degan masala bor. Va oldinlari, bundan o'sha bir necha 10 yillab oldin yoki o'sha mustaqilligimizdan oldin juda ko'p arxivlarimizni, aksariyat arxivlarimiz binosi bo'lmagan, birunikida ijarada yoki xususiy sektorda o'tirgan holatlari ham bo'lgan. Mana hozir so'nggi yillarda, so'nggi ayniqsa 5-6 yilda har yili 2 bino foydalanishga topshirilyapti. Bunda mana hozir bu yilgisini aytaymi, undan oldingisini. Undan oldingisida deylik, Navoiy viloyat davlat arxivini katta binosini ochgan bo'lsak, bu yil biz Surxondaryo viloyati Denov tumani davlat arxivini yangi binosini shu xalqaro arxivlar kuni bor 9-iyun shunga moslab turib ochildi. Farg'ona viloyatida Quva tumanida davlat arxivi ochildi. U yerda o'sha 2023 yilda foydalanishga topshirildi. Endi shu Navoiy bilan Surxondaryoni nega alohida tilga olyapsan desangiz, Navoiy viloyatidagi Zarafshon davlat arxivida va Surxondaryo viloyati Denov tuman davlat arxivida qurilgan binolar davlat xususiy sherikchilik asosida qurildi. Ya'ni tadbirkorlarimiz tomonidan qurib berildi. Bilasiz, davlat sherikchilik to'g'risida O'zbekiston Respublikasi qonunchiligi bor, o'zaro manfaatli. Avvalo, ikkalasini ham sharti bir-biriga u darajada o'xshamasa-da, birinchisi Navoiy viloyatida, ikkinchisi Surxondaryoda bo'lsa-da, lekin u ham o'ziga yarasha shart bo'yicha birinchilardan bo'lib ochildi. Ya'ni bu yerda 2022 yil Navoiyda Zarafshon davlat arxivida foydalanishga topshirilib, 2 milliard 428 millionni tashkil qilgan bo'lsa, Denov tumanini demak arxivi 2 milliard 776 million so'mga barpo etildi. Endi bu yilgi mana 2024 yilda ham o'ylaymizki, bir qancha arxivlar yana ochiladi. Yani biz kuni kecha mana xizmat safarimizda bo'lganimizda Namanganda ko'rib keldik. Namangan shahri chekkasida yangi Namangan shaharchasi barpo etilyapti ekan. Buni hozir chizmalari, hujjatlari bilan tanishdik. Aynan shu yerda hukumatimizning nimasi bilan, tashabbusi bilan Namangan viloyat davlat arxivi uchun bino qurilyapti. Va bu yerda hozir men adashmayotgan bo'lsam, 2024 yilda qurilishiga 10 milliard loyiha qidiruvchilari uchun 2 milliard so'm ajratilyapti va arxitekt me'moriy yechim deydimi? Me'moriy yechimlari ham chiroyli. Ichida ham hujjatlarni saqlanishi uchun zamonaviy, o'sha mobil deymiz, harakatlanuvchi stilajlardan tortib, o't o'chirish,
deylik yong'in xavfsizligi qo'riqlash barcha tizimlar inobatga olinadi va bu yerda o'sha birinchi maqsad o'sha hukumatimiz tomonidan tarixiy, ilmiy, ijtimoiy, siyosiy, madaniy ahamiyatga ega bo'lgan milliy arxiv fondimiz hisoblangan hujjatlarni saqlab qolishdan iborat. Chunki madaniy meros obyektlarini muhofaza qilish to'g'risida qonun bor-ku. Madaniy meros obyektlari deganda ko'proq odamning ko'ziga shu bir inshootlar, me'moriy inshootlar keladi. Lekin hujjatlar ham matnli, yozma, foto, video, mana shu hujjatlar ham madaniy meros obyektimiz hisoblanadi. Bizning merosimiz bu. Biz buni asrab, avaylab, ertangi avlodga yetkazishimiz kerak. Bugungi avlod ham bundan foydalanishi kerak bo'ladi. Albatta. O'z arxiv agentligiga aholi ko'proq qaysi mazmundagi masalalar bilan murojaat qilishmoqda? Murojaat qilish tartibi qanday? Bu haqda ham tinglovchilarimizga ma'lumot bersangiz, marhamat. Hozir mana ijtimoiy huquqiy so'rovlar to'g'risida gapirdim shekilli. Endi mavzuli so'rovlar to'g'risida yoki mana mehnat daftarchasi yo'qolib qolgan bo'lsa, deylik mehnat daftarchasi bilan taqdim etish bilan olish mumkin deyapmiz, pensiya rasmiylashtirish. Lekin mehnat daftarchasi yo'q bo'lsa, yo'qotib qo'ygan bo'lsa, bu ham kulfat emas. Bu bo'yicha o'sha davlat xizmatlari markazlari orqali yoki yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali murojaat qilinadi va qayerda ishlaganlaringizni eslashga harakat qilib ko'rasiz. Juda buyruq raqamlarini bilmasangizda, demak, yozib berasiz va arxiv buni qidiruvni amalga oshirib, sizga hujjatni tayyorlab beradi. Yoki mavzuli so'rovlar, mana mulkka doir bo'lgan, bugungi kunda bilasiz, mana yerga, mulkka doir bo'lgan masalalarda o'sha nima desam bo'ladi? Yerning ham egasi bor, to'g'rimi? Va o'sha noqonuniy qurilishlar, noqonuniy yer egallab olishlarni oldini olish maqsadida tegishli organlar tomonidan qandaydir bir inventarizatsiyalar boshqalar o'tkazilayotganda aholida shunga yuzaga kelib qoladi. Ya'ni ma'lum kadastr hujjatim bor edi yoki menga shuni qarori chiqqandi va ular arxivga kelib murojaat qiladi. Arxivga kelish kerak emas. Davlat xizmatlari markazi yoningizdami? Shunga kiring, shunga so'rovni topshiring yoki shunday telefoningizdan kiring, my.go.uzni tering, mavzuli so'rov deng. O'sha yerda mavzuli so'rovni bosib turib, shu yerdan demak tegishli ma'lumotlarni kiritish kerak bo'ladi. Misol uchun, qaror kim tomonidan, qaysi tuman hokimligi yoki qaysi shahar hokimligi tomonidan qabul qilingan va hokazo. Agar sizda qarorni elektron yoki boshqa nusxasi bo'ladigan bo'lsa, shuni qo'shib tirkash kerak va albatta xizmatingiz arxiv so'rov nuqtai nazaridan maksimum 20 ish kunida amalga oshirib beriladi. Siz yana elektron javob olishingiz mumkin bo'ladi va bu elektron olgan hujjatingiz barcha idoralar uchun o'tadi. Anvarjon aka, biz mazkur eshitirishni boshlashda o'zi birinchi bo'lib sizga bu yangilik uchun, bu bir yaxshi yutuq uchun sizni tabriklash niyatida edik. Biz savollarga biroz chalg'ib qoldik. O'zbekiston teleradio kanal tomonidan o'tkazilgan yil faoli tanlovida yilning eng faol matbuot xizmati deb o'z arxiv agentligi e'tirof etildi. Demakki, bu yutuqda sizning xizmatingiz va sizning hamkasblaringizning xizmati e'tirof etildi. Keling, hozir mana shu yutuqni eshitganingizda ko'nglingizdan nimalar o'tdi va bu mas'uliyat, bu e'tirof aslida mas'uliyat. Bu mas'uliyat sizga yana qanday bir vazifalarni yukladi yelkangizga? Mana hozir biz O'zbekiston radiosida o'tiribmiz. Mana shu O'zbekiston radio kanaliga katta rahmat. Bir necha yillar mobaynida bir qalin hamkorlik qilib kelamiz. Hozirgi suhbatga ham chaqirilganda, aynan mana o'sha ko'proq ommaviy axborot vositasi o'ziga o'zingiz keling deganda men savollarga javob berar ekanman deb kelaman. Shunday bo'ldiki, menga qo'ng'iroq qilib ertaga shu nimaga O'zbekiston kanaliga keling, Milliy media markaziga, media markaziga keling deyishdi. Bo'pti deb bordim-da, kirib borishdan oldin to'xtay, shu bir ikkita savollarni bilay, nima savollar beriladi, mavzu nima o'zi? Yoki eshik tagidan o'tish uchun sizdan so'rashadi baribir, qayerga kelyapsiz, qaysi kursatuvga kelyapsiz deb so'rashadi. Men bilmayman. Rost gap. Keling desa kelaverganman. Keyin qo'ng'iroq qildim. Qo'ng'iroq qilib, nima bu qaysi nomni so'rashyapti? Nima bu hozir kun mavzusida o'tiribmiz. Kun mavzusimi yoki nima ko'rsatuv? Desam, yo'q, yil e'tirofi deyishdi. Nima qilarganman men o'tirib, yo tomoshaga chaqirishibdi-da, bo'lmasa menga konsert bo'lar ekan deb. Chunki taniqli san'atkorlar o'tyapti, boshqalar o'tyapti. Konsert ekan, bayramga taklif qilishibdi deb o'tirdim. Va boshlandi, efir boshlandi. Chunki hali efiri buni adashmasam zapis bo'ldi. 31 kuni kechqurun bo'ladi. Bayram tadbirlari orasida berilar ekan. Shunday o'tirgan joyimda
uyni buni chaqirishyapti, e'tirof boshlandi, ko'rib, havas qilib o'tirgan joyimizda bir bilasiz endi o'sha tilgan yordamchilaridan bir opamiz kelib turib, "O'z arxivdan kim kelgan? O'z arxivdan kim kelgan?" deb qolishdi. "Yo'q, bu yo'q, qarayman" deb, "Bondan boshqa ha, men kelganman. Baqa o'ting, baqa o'ting" dedi. Orqaga o'tib, "Hozir mayoqdan chiqqan sizni chaqirishadi" deb qoldi. Umuman demoqchiman, oxirgi daqiqagacha sahnaga chaqirilgangacha rostdan kutilmagan holat bo'ldi. Lekin uje chaqirilayotganimni eshitdim. Bildim uje, yani o'sha baqa o'tgin degandan keyin telefonimni berdim. Men dedim, bittasiga siz olib turing bo'lmasam, mestalik bo'lib qolsin deb. Yil e'tirofi, ya'ni turli sohalarda yil e'tirofi etildi. Yil faoli va katta rahmat O'zbekiston televiziyasi kanaliga, uning rahbariyatiga, barcha tomoshabinlarimizga, bizni kuzatib borayotgan barcha yurtdoshlarimizga katta rahmat. Endi biz hali u darajada ko'p ish qilmadik. Men o'ylaymanki, hamma vazirlik idoralar jumladan bizdan da faol vazirlik idoralari matbuot xizmatlari bor. Hammalar faol xizmat qilishyapti. Endi qaysi kriteriy bo'yicha bilmadim-ku, menga berilganda juda ham xursandman. Ya'ni UzArxiv agentligiga berildi deb hisoblaymiz. Bizning orqamizda katta bir jamoa bor, katta bir ahil jamoa, arxivchilar jamoasi. Bular bilasizmi, Ranoxon fidoilar. Bular o'sha shu hujjatni asrab qolish uchun, ya'ni o'sha ko'z qorachiqdek asrab, ularga ehtiyotkorona munosabatda bo'lib keladilar va mana shu avvalgidan farqliroq biz keyingi yillarda ijtimoiy tarmoqlar orqali, ommaviy axborot vositalari orqali harakat qilyapmiz ko'proq ma'lumotlarni, ko'proq hujjatlarni yetkazishga, kitoblar, ko'rgazmalar, boshqalarni tashkillashga, ya'ni bu hujjatni shunchaki ushlab o'tirgandan naf yo'q. Va faqatgina tadqiqotchining dissertatsiyasi bilan ish bo'lmaydi. Biz ijtimoiy tarmoqlar orqali, ommaviy axborot vositalari orqali biz ko'proq hujjatlarni yetkazishimiz kerak bo'ladi. Mana shu mas'uliyat menga yana tushadi. 24-yilda endi yana ham boshqacharoq, bilasiz endi men arxivarist kursatuvim bor, o'zimiz olib boramiz, dunyo bo'ylab telekanal ijodiy jamoasi bilan og'zaki tarix qilyapmiz, milliy kutubxona bilan birgalikda. Endi yana ham turli shakl deymiz, format demaylik, turli shakllarda axborotlarni berib borishga harakat qilamiz. 2024-yilda yangicha deymiz yondashishmi, lekin o'sha hujjatlarimizni ichidagi tarixini biz yoshlarimizga, aholiga yetkazib borishga harakat qilamiz. Albatta, bu ishlaringizda katta muvaffaqiyat tilaymiz. Rag'bat muvaffaqiyat asosi. Mana shunday rag'bat bor joyda ertangi kunga ishonch va qilayotgan ishlarga yanada mehr paydo bo'ladi. Turtki paydo bo'ladi va albatta O'zbekiston radiosi ham siz bu ishlaringizda hamkorlikka doim tayyor. Rahmat. O'zarxiv agentligi xorijiy arxivlarda saqlanayotgan O'zbekiston tarixiga oid arxiv hujjatlari nusxalarini olib kelish borasida qanday ishlarga qo'l urgan? Mana bu borada bir necha marotaba gapirdik. Hozir o'sha xalqaro arxivlar maydonida shu arxiv muassasalari bilan, muzeylar bilan memorandumlar imzolash, amaliy harakatlar rejalari, bitimlar imzolashdan eng birinchi maqsad, to'g'ri boshqa maqsadlar ham bor, masalan, xodimlarning malakasini oshirish, stajirovka, u yerdan yutuqlarni o'rganish, lekin eng birinchi masala bu O'zbekiston tarixiga oid bo'lgan qaysidir hujjatlar va ma'lumotlarni O'zbekiston arxivlariga qaytarish masalasi. Chunki bizning tadqiqotchilarimiz bizning arxivlarimizda o'tirib o'rganish kerak. Turkiya arxiviga borib o'tirmaslik kerak, misol uchun Koreya arxiviga yoki Rossiya arxiviga ta'bir joiz bo'ladigan bo'lsa, borib u yerda ortiqcha mablag' sarflab o'tirib izlanmaslik kerak, bizga olib kelib bersak shundan foydalanadi. Eng kattalaridan o'sha katta olib kelingan partiyalardan bu o'sha Rossiya arxivlaridan 10 minglab hujjatlarni olib kelindi. Vengriya arxivlaridan olib kelindi va yana hozir reja qilinyapti o'rganib olib kelish. Turkiya arxivlaridan olib kelindi va o'sha Isroilga bu hali mojarolardan oldin borilgan edi. Al-Aqso masjididan va u yerdagi muzeydan va o'sha arxivlaridan Imom Buxoriy, Imom Termiziy qalamlariga, ya'ni ichlariga mansub bo'lgan hujjatlar, qo'lyozmalar, hujjatlar olib kelindi. Ularning bir nusxasi Islom sivilizatsiyasi markaziga ham taqdim etildi. U yerda tadqiqotchilar ham o'rganishi uchun va bu ishlar hali davom etadi. Biz har o'sha deylik qaysidir davlatga topshirish borayotgan odamga birinchi o'rinda shuni maqsad qilib qo'yamiz. Boringlar, shu hujjatlarni o'rganinglar. Ularda qanday bir O'zbekiston tarixiga oid bo'lgan qiziqarli hujjatlar bor, ularni qanday olishimiz mumkin? Paritet deydi, ikki tomonlama manfaatli bo'lgan hujjatlar almashuvi uchun UzArxiv agentligi diplomatik munosabatlarni olib boradi. Anvarjon aka, ma'lumki UzArxiv tarkibida
Ayni paytda maxfiy hujjatlar ham bor. Ular bilan muomala qilish, ulardan foydalanish jarayonlari haqida gapirib bersangiz, maxfiylikdan chiqarish bilan bog'liq bo'lgan jihatlar albatta radio tinglovchilarimizga juda qiziq. Rahmat savol uchun. 2019-yilgacha maxfiy hujjatlarni birontasi maxfiylikdan chiqarilmagan edi. Birontasi. Buraqa amaliyot amalga oshirilmagan. U misol uchun baloncha davr o'tdi-ku, maxfiylikdan chiqarish kerak-ku degan masala to'g'risida hech kim bosh og'ritmagandi. 2019-yilda prezidentimiz qabul qilgan farmonlari bilan 1917-yilgacha bo'lgan hujjatlarni maxfiylikdan chiqarish ishlari boshlandi. 2020-yilda qildik. Jumladan o'sha nafaqat endi 1917-yilgacha bo'lgan davr, balki prezidentimiz 2-jahon urushidagi qozonilgan g'alabani 75 yilini nishonlash to'g'risidagi maxsus qabul qilgan hujjatlar asosida biz 2-jahon urushiga oid bo'lgan hujjatlarni ham maxfiylikdan chiqardik. Hammasi maxfiylikdan chiqqan emas. Qiziqarli fondlar chiqarib borilyapti. Mana ko'pchilik biladigan Serebrennikov deydi olimlar. Serebrennikov fondini ham ma'lum bir katta qismi maxfiylikdan chiqarildi. Lekin bu hujjatni maxfiylikdan chiqarish bu bitta o'z arxiv agentligi yoki bitta milliy arxivni ishi emas. Bu yerda katta bir komissiya bor va o'sha komissiya varoqma-varoq bu hujjatni o'rganib, varoqma-varoq maxfiylikdan chiqaradi. Ya'ni maxfiylikdan chiqarildi muhr tamg'asi bosilmasa, bu maxfiylikdan chiqarilgan hisoblanmaydi. Endi ikkinchisi, bitta narsani ham yana tinglovchilarimizga qiziq deyapsiz. Maxfiy hujjatdan demak hech kim foydalanib bo'lmas ekan degan fikr noto'g'ri. Maxfiy hujjatlar bilan tanish uchun ham siz ham ruxsatnoma olishingiz mumkin. Mandagi bor ruxsatnoma, siz ham olishingiz mumkin. Sizda hozir ruxsatnoma yo'q. Endi nima maqsadni ko'rsatasiz? Mana jurnalistik deylik, qidiruvmi, misol uchun yoki tadqiqot ishimi? Maxsus ruxsatnomani olib, maxfiy hujjatlar bularga ko'rsatiladi. Ya'ni to'laligicha maxfiy emas. Bu ommaviy axborot vositalarida balki e'lon qilinmaydigan ma'lumot edidir. Lekin mana shu maxfiylikdan chiqarilgan bizga nima berdi desek, 2-jahon urushiga oid bo'lgan hujjatlardan ko'rinib turibdiki, bizdagi oldingi ma'lumotlarda deylik, 2-jahon urushiga O'zbekistondan kelganlar miqdori manuncha edi bo'lgan bo'lsa, kamroq hujjatlar maxfiylikdan chiqarilgan, lekin ularning soni anchayin ko'p ekanligi aniq bo'ldi. Yoki ko'rsatilgan yordam falon daqiqa edi deb, endi bilasiz-ku, har sohada sanoatdan boshlab qishloq xo'jaligigacha yengil nima deylik, ishlab chiqarishdan boshqa hamma masalalarda kichik raqamlar bo'lgan bo'lsa, maxfiylikdan hujjatlar chiqarilganligini ko'rdik-ku, katta-katta raqamlarda bizda o'sha qozonilgan g'alabada O'zbekistonning ulushi kattaligi ko'rindi. Endi buni jahon hamjamiyati ham e'tirof etadi va bu hujjatlar deylik, yana ham oydinlik kiritish, tarixni, tarixiy haqiqatni tiklash uchun xizmat qiladi. Rahmat Anvarjon aka, dasturimizga ajratilgan vaqt ham chegaralangan. Eshitirishimiz so'ngida mavzuga doir yana qanday fikr, mulohazalaringiz, bayram tilaklaringiz bo'lsa, marhamat bildirishingiz mumkin. Rahmat. Avvalambor hurmatli bizni tinglovchilarimizga yanada murojaat qilmoqchimiz. Siz bugungi kunda davlat arxivlari bilan munosabatda deylik, qandaydir bir salbiy holatlarga duch kelsangiz, sizga nisbatan qo'pol muomala, byurokratik to'siqlar yoki boshqa korrupsion tamagirlik, boshqa bir salbiy holatlarni guvohi bo'lsangiz, siz O'zarxiv agentligini 55 kodi bilan 50-301-50 raqamlariga qo'ng'iroq qilishingizni so'raymiz va bizga bu haqda xabar bering. Biz bu salbiy holatlarni keskin qoralaymiz va nomurosasizmiz. Chunki O'zarxiv agentligi 9001 ISO sertifikatini hamda ISO 37001 sertifikatini olgan, ya'ni korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha audit o'tkazilib, deylik bu sertifikatlarga ega bo'lgan va keyin ham bu masalada yanada faoliyatni qat'iylashtirish masalasi qo'yilgan. Shu nuqtai nazardan agar sizga misol uchun qanaqadir bir holat bo'ladigan bo'lsa, bu bo'yicha tezkor ma'lumot bering. Biz xalqimiz uchun, davlatimiz ravnaqi uchun, arxiv hujjatlarini yanada yaxshiroq saqlab qolish uchun xizmat qilishni davom ettiramiz. Bu yil davlatimiz uchun, har bitta sohasi uchun juda muvaffaqiyatli yil bo'ldi. O'zarxiv agentligi ham bir qancha islohotlarni amalga oshirdi va kelgusi yil ham davlatimiz uchun yanada ravnaqli kelsin. Xalqimiz yanada nima desam bo'ladi, to'kin sochin hayot kechirishi uchun yanada ham deylik muammolar chekinib, quvonchli holatlar ko'p bo'lishi uchun barchamiz xizmat qilaylik
va biz davlat xizmatchilari sifatida shu xalqimizga yanada ham sifatli xizmat ko'rsatish uchun harakat qilaylik. Sizlarga katta rahmat, kirib kelayotgan yangi sizlarga ham muborak bo'lsin. Rahmat, tilaklaringiz o'zingizga ham yo'ldosh bo'lsin. Muhtaram radio tinglovchilar, ishtiroki va ma'lumotlari uchun, qiziqarli suhbatlari uchun O'zarxiv agentligi axborot xizmati rahbari Anvarjon Aliyevga minnatdorchilik bildiramiz. Muhtaram do'stlar, shuning bilan shu kunning mavzusi eshitirishini yakunlaymiz. Diqqat e'tiborlaringiz uchun tashakkur. Dasturlarimiz esa davom etadi.